Ассалому алейкум, Достук каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга ассалому алейкум. Ноокаттагы ат базарга келип калдык, туугандар. Биздин подписчиктерге, баардыгыңыздарга, бизди көрүп жаткан Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандыктарга, баардыгыңыздарга ассалому алейкум. Ноокаттагы ат базардабыз, достор. Канча деп атасыз, Бекшеке? Күчтүүсүнө 400 миң. Канча жашар? 2 жашар экен. Жазгы 3 жашар экен. Мынакей. Порода кандай эке? Россиядан келип тур, мынакей. Это чоң аттардын бири экен. Россиядан келди дейт. Канча деп атасыз, эке? Же болтабы? Мынакей. Сурап билип берейинчи, ушул кандай ат экен? Ат боюнча маалымат сурайлы. Канча деп атасыз, эке? Сурап билели. Я бул күчтүүсүн канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 150 кам бар деп. 150 миң, э? Жаш кандай кылат ошондо? Жашы 3 жашар. Жазга 3 жашар, э? А бул мини таспазы? Жок, минге эмес. Азок экен да. 150 миң деп атат экен. Мынакей. Жашы канча экен бул? 3 жашар экен. Салам алейкум. Хажы ака, кандайсыз? Жакшысызбы, ака? Канча дедиңиз бул кара атты? 300. 300 миң. Жаш кандай болуп калат? 3 жашар, э? Улакка алып кирдиңизби, ака? Кирдиби? Эмиби? Жок, эми алып кирдиңизби деп атам да? Жаңы минген. Мына экен, жаңы минген. Жакшы ат болгула, э? Көкүрөктөрү дагы. Айдаңчы, ака, бир буруп аяктарда. Көрөлүчү. Бурун ат. Мына экен. Ат 300 миң экен, мына экен. Жок, телефон калтырып коебузбу? Телефон калтырабызбы, ака? 09 97 91 91 34. Сүйлөшүңүздөр. Канча деп атасыз, укам? 200 миңге. Жаш кандай? 5 жашар. Нелер бар? Кулагы барбы? Кулагы гарантия, үйүрү бар. Порода кара байырбы? Кара байыр экен, мынакей. Сыны келишкен, сындуу аттардын бири экен ушул. Телефон калтырам, укам? Телефон калтырайлыбы? Айткын. 704 менен 45 68 78. Айдачы көмүптө ат чопчу. Мынакей. Сындуу аттардын бири экен. Болду. Канча экен дейсиз? Жазга 4 Бешиге, үстүнөн сайып коюптур там. Өзүнүн өз баласы. Жок, мага үстүнөн сайып коюптур. Көрүп. Канча деп атасыз, экен муну? Жазга 4 80 миң экен. Жазга 4 жашар экен, мынакей. Болду. Сиз баягы карышкырды эмне кылдыңыз баягы? Карышкыр үйдө. Туурабы? Баягы улакта торттук элек да бир. Көрдүңүзбү, ака, ошолну? Көрдүм. Жакшы. Мынакей. Атыңыз ким эди? Талай. Талай, а? Талай эке. Токсор, канча дедиңиз бул атты? 130 миң экен, мынакей. Жаш кандай болот, ака? 6 жашар, мынакей. Улагы барбы, ака? Бар. Үйүрү бар. Мынакей. Гарант экен да. Кара байыр экен, мынакей. Сатабызбы, ака? Сатабыз. 110го бербедик. 110го бербедиңизби? Айтың номерди. 55 менен. Дагы 55 21 08. Ал сүйлөшүңүздөр. Ат жакшы ат экен. Болду экен. Акча өзгөчө экен, алло. Адло, кандайсыз? Жакшысызбы? Мына сизде өзбекстандыктар менен тажикстандыктар сурап атат да, мага чалышты. Mana shu turibdi, mana otlarni tutyapsiz. Mana ot 205, qo'lingni. Ал обрун алабыз. 17 000 so'm qo'yib berasanmi? Bor baraka. 208 000 so'm. Odil og'a nomerini olib berasiz. Bor baraka. Qattiq silking, Abdulloh, qattiq silking. Bo'ldim, barakang bormi? Qattiqroq tortib bo'qi bo'qi. 210 000 so'm. Bozorga chiqmay 210. Bor. Bor baraka deb bor. Bor deb. Buni 200 000 so'm deydi, 15 000 hamma bor. Bor baraka dediğim 215 000. Qaysi lot bo'ldi, aka? Bor baraka. Ha, мынабу улук экен билип атам. Интернетти жоруткан улук экенин оту болуп атат экен да. Аныкы эмес. Bo'ldi. Канча жашар экен а бул, а? 8 yashar, 9 yasharga. 8 жашар, 9 жашар экен. Канча берди? 200 канча берди? 215 000 so'm. 215 000 сом экен. Bo'ldi, Улук мурза. 8 жашар дейт. От өтө күчтүү экен. Е, коп кетпең тагида. Rosa aylanib borasan. O'lib qolayin. Я, улук эке, от кандай экен, аке? Жакшы. Жакшыбы? Боло турган отпу? Ha, жакшы эле. Ай, жакшы. Nima ishlaydi? Azotmas. Jo'moq ekan a. Жомок, жомок экен ама. Мынакей. Ассалому алейкум, аке. Бул жаш кандай, породасы кандай, аке? Жазга 2 жаш болду. Жашка 2 жашар, э? Канча дедиңиз муну? 400 000. Породасы кандай болот? Орловский экен, мынакей. 400 000 деп атат. 400 000 деп атат. Канча жашар? 2 жашар экен. Жазга Аяктыкы? Россиядан келген. Россияныкы экен. Бәрінің чоңу 1.60. Oncha.